Assalomu alaykum, Nargiz opa. Bizga juda ham ko'plab murojaatlar kelib tushyapti. Aynan ulardan birini hozir sizga o'qib eshittirmoqchiman. Assalomu alaykum, Nargiz opa. Turmush qurganimga 10 yildan oshdi. Qaynonam ham, qaynotam ham meni juda ham yaxshi ko'rishadi. Meni hurmat qilishadi. Shuncha yil mobaynida ularni xizmatini qildim. Bu yerda savolni hammasini yozib olmagimganman, lekin juda ham yaqindan tanishman bu savol bilan. Aynan shaxsan o'zlari ovozlaridan eshitdim. Yig'lab-yig'lab gapirib berganlar. Aynan ushbu murojaatni yetkazib berishga harakat qilaman. Qaynonam ham qaynotam ham meni juda yaxshi ko'rishadi. Ularni xizmatini qildim shuncha yil ichida. Umrimni ular uchun bag'ishladim. Turmush o'rtog'imni baxtli qilish uchun yashadim. Ularni xursand qilish uchun borimni berdim. Lekin turmush o'rtog'imni ikkinchi ayollar bor ekanligini bilib qoldim. Ular 5 yil bir boshqa ayol bilan yashagan ekanlar. Uni bilib qolganimdan so'ng juda ham qattiq tushkunlikka tushdim deb yig'lab bizga gapirib berdilar. Ana undan so'ng qaynonam ham qaynotam ham mendan iltimos qilishdi. O'g'lim to'g'ri yo'lga kiradi, kechiring deb. Undan tashqari turmush o'rtog'im ikkinchi ayollari ularga xiyonat qilganini bilib qolib, undan voz kechib, mendan uzr so'radilar, yalindilar, va'dalar berdilar va men ularni kechirdim. Kechirganimdan so'ng 6 oy o'tar-o'tmas yana boshqa ayol bor ekanligini bilib qoldim. Ayting nima qilay deb bizga murojaat qilganlar va ularni asosiy shu murojaatlarini asosiy bir mavzusi shundan iboratki, men turmush o'rtog'im uchun yashadim, borimni berdim, risoladagidek ayol bo'la oldim, qaynona qaynotam uchun xizmatni qildim, ular meni yaxshi ko'rishadi. Lekin nima uchun turmush o'rtog'im menga xiyonat qildi? O'rtada 3 ta bolamiz bor. Nima qilishni bilmayapman. Degan murojaat bilan bizga yuzlandilar. Mana Nargiz opa, siz tajribali psixologsiz. Aytingchi, buni sababi nimada? Chunki faqatgina bu ayolda emas bu muammo. Juda ham ko'plab ayollarni aynan mana shu muammo tashvishga solyapti. Savol tushunarli, vaziyat tushunarli. Ming afsuski, hozirgi paytda bunday holatlar juda ham ko'p uchrayapti. Bilasizmi, hozir men 2 ta narsaga diqqatni qaratmoqchi edim. Va mana shu savol yo'llagan ayol yordamida mana shular sababli boshqa minglab ayollarga ham ozgincha bo'lsa ham bir qanaqadir yordam yoki maslahat yoki tavsiya bergan bo'lardim. Ayol erkak baravar yaratilgan, lekin biz bir tomonlama o'xshashmiz, lekin tabiatan butunlay boshqachamiz. Go'yoki erkaklar bir planetadan, bir sayyoradan, ayollar boshqa sayyoradan tushgandek. Tashqi ko'rinishimiz unchalar farq qilmasligi mumkin, lekin ichki dunyo, tafakkur, fe'l-atvor, bu dunyodagi vazifasi, burchi butunlay bir-biridan farq qiladi. Misol uchun aytaylik, erkak kishi ko'proq moddiy dunyoga javobgar, ayol ma'naviy dunyoga javobgar. Erkak aql, ayol qalb, yurak deyiladi. Bu katta mavzu aslida, lekin qisqacha aytadigan bo'lsam, erkaklar ko'proq xatti-harakatga javob beradi. Ya'ni ular oldiga maqsad qo'yishadi va qandaydir xatti-harakatlarni amalga oshirishadi. Ayollar esa hissiyotlarga javob beradi. Ayol kishi hissiyotlar olamiga javobgardir. Misol uchun mana tabiatda ham har xil hodisalar ro'y beradi. Qor yog'ish mumkin, yomg'ir yog'ish mumkin, havo ochiq bo'lishi mumkin, shamol bo'lishi mumkin. Xuddi shunday ham ayolning qalbida har xil hissiyotlar almashadi. Va ayol javob berish kerak bo'lgan narsa u mana shu ichki hissiyotlarni aniqlashi va ularni to'g'ri ifodalay olishi kerak. Bu tabiiy, bu ayol kishining tabiatiga xos narsa. Lekin aslida erkak kishi ham ayollardan shuni kutadi. Agar ayol kishi har xil bo'lsa, bir xotirjam, mamnun, bir jahli chiqadi, bir alam qiladi va ayol kishi hissiyotlarini ko'rsata olsa, u samimiy bo'ladi, u tirik bo'ladi. Lekin afsuski biz olgan tarbiya shunaqa bo'lganki, bir xil turishimiz kerak. İçimizni bildirishimiz mumkin emas.
Yani içimiz dot faryat qilayotgan bo'lish mumkin, jahlimiz chiqqan bo'lish mumkin, alam qilayotgan bo'lish mumkin. Lekin buni ko'rsatmaymiz, buni bildirmaymiz va o'sha vazifalarimizni ayollik, ona, kelinlik vazifalarimizni davom ettirib ketaveramiz. Bu esa noto'g'ri. Bu albatta noto'g'ri. Bu chala yarim murdadan farqi yo'q bunday ayolni. Ayol hayotda nimadir sodir bo'ldimi? Misol uchun aytaylik, turmush o'rtog'i tarafdan qandaydir nojo'ya xatti-harakat bo'ldi deylik. Bo'ladi hayotda har xil narsa. Ayol birdan qotib qoladi. Shunday o'sha alamini, g'azabini, nafratini yutadi, uni ichiga bosadi va go'yoki hech narsa bo'lmaganda yuradi. Kulib kutib oladi turmush o'rtog'ini. O'sha vazifalarni bajaradi. O'sha alam bilan, o'sha dard bilan, o'sha og'riq bilan. Bu nimaga olib keladi? Ayol ayolni tushunishi mumkin hissiyotlarni, lekin erkak tushunmaydi bu narsani. Misol uchun hozir bizni bitta qosh qoqishimiz yoki qanaqadir xatti-harakatimiz ayolni tushunib oladi, nimadir yoqmayapti degan. Lekin erkak buni tushunmaydi. Erkakka buni ko'rsatish kerak, erkakka buni gapirish kerak. Kechirasiz dadasi, menga yoqmaydi mana shunday xatti-harakatingiz. Yoki kechagi gapingiz menga og'ir botdi, men bunga loyiq emasdim. Va salbiy hissiyotlar ham kerak. Salbiy hissiyotlarga asoslanib biz nimadir qilamiz. Misol uchun men qilmayman bu narsani, men chiqib ketaman hozir bu xonadan. Ya'ni biz ko'rsata olishimiz kerak ichimizdagi his-tuyg'ularni. Jonli, tirik insonligimizni, men taxta emas, men robot emas, men temir emasman. Men temir xotin emasman, mana shu narsani ko'rsata olishimiz kerak. Shunga asoslanib erkak kishi munosabatini o'zgartiradi. Ya'ni, demak, mana bu xatti-harakat ayolimga yoqmas ekan. Demak, mana bu jerkib tashlash yoki telefon qilmaslik yoki so'ramaslik, bunga yoqmas ekan. Shu orqali turmush o'rtog'imiz bilan munosabatlarimizni yaxshilashimiz mumkin. Agar men gapirsamgina uchunadimi? Lekin bizlarga gapirmaslikni o'rgatishgan. Biz tashqidan shunaqa oqilona, yaxshi ayol, yaxshi xotinni yasab olamiz. Ayol tirik murdaga aylanganidan keyin erkak kishi живой, tirik ayolni qidiradi. Haqiqatan o'sha hissiyotlarga beriladigan ayol kerak erkak kishiga. Chunki aynan hissiyotlar orqali erkak kishi quvvatlanadi. Erkak kishi muvaffaqiyatli bo'lish uchun, katta daromad topish uchun, katta-katta ishlarni amalga oshirish uchun unga quvvat kerak. Qayerdan olsin bu quvvatni? Aynan shu quvvatni ayoli berish kerak unga. Xuddi telefonga zaryadka kerak bo'lganda erkak kishiga zaryad kerak. Salbiy hissiyotlar ham, ijobiy hissiyotlar ham. Misol uchun agar men ichimdagi salbiy hissiyotlarni bildira olmasam, xuddi shunday ijobiysini ham bildira olmayman. Men og'zimdan rahmat, minnatdorman, adasi boringizga shukr, yaxshi ham borsiz, mas bilan faxrlanaman deya olmayman. Bu gap chiqmaydi. Chunki qanday yomon hissiyotlarni, misol uchun salbiylarni ifodalay olmasam, xuddi shunday ijobiysini ham ifodalay olmayman. Shunday ayollar borki, shunday juftliklar borki 10 yil, 12 yil, 20 yil birga yashadik, lekin dadasi masni yaxshi ko'raman deya olmaydi. Mana shu gap chiqmaydi. Ya'ni bizning xayolimizda ming xil gap o'tadi. Hozir mana kesallar, mana shunaqa deyman, mana shu gaplar taxlanib turadi-da. Ichimizda qovurilib 2-3 xil ssenariylarni tayyorlab turamiz-da, lekin ko'rishimiz bilan o'shani gapira olmaymiz. Mana shu hamma muammoning sababi, mana shu yetishmaydi erkak kishilarga. Shuning uchun u jonli, tirik bir boshqacha ayolni qidiradi. Qadrli ayollar, biling, erkaklarga uyga xizmatkor kerak emas. Gap faqat uni kiyimi tozaligida, uyi osoyishta chiroyli bo'lganida, bolalari qorni to'qligida yoki ota-onasini hurmatida emas faqat. To'g'ri, bu ham kerak. Bu eng birinchi asosiy ayol kishining vazifasi. Lekin faqat bu bilan emas. Erkak kishi tushunish kerakki, mana shu xatti-harakatim noto'g'ri bo'ldi. Mana shu xatti-harakatim yoqmas ekan. Demak, boshqacha xatti-harakat qilishim kerak degan narsani erkak kishi tushunish kerak.
Bunga tushuntirish kerak erkakchiga, gapirish kerak. Hissiyotlardan qo'rqmaslik kerak. A biz ayollar hissiyotlarimizdan qo'rqamiz. Hozir men gapirsam, hozir men bildirsam janjal bo'lib ketadi, urush bo'lib ketadi, shundoq ham janjal bo'ladi. Shundoq ham bir kun hamma portlaydi. Shundoq ham bu narsa yaxshilikka olib kelmaydi. Nimaga men eng yaqin insonimga, mahramimga, hammadan yaqin bo'lgan insonimga nimaga men ichimdagini gapira olmayman? Nimaga? Hamma gap mana shunda. Bu degani ayol kishi betga chopar, shallaqi ayol bo'lish kerak emas. Men bunga chorlamayman. Lekin ayol haqiqiy bo'lish kerak, samimiy bo'lish kerak. Jahli chiqqanda jahlini ko'rsata olsin. Xafa bo'lganda xafaman desin, yig'lagis kelganda yig'lasin. Xuddi shunday sevgiga, mehrga to'lgan paytda bo'lish olsin shu narsa bilan. Hissiyotlarning yaxshi yomoni yo'q. Unisi ham kerak, bunisi ham kerak. Qaysidir ijobiy hissiyotlarimiz bizni yuksaltirsa, ko'tarsa, salbiylar itaradi qaytanga. Lekin baribir ikkalasi ham ozgincha oldinga harakat qilishga sabab bo'ladi. Asosiy gap mana shunda aziz ayollar.